Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Muhammad Yusuf. Bugun biz muhim mavzu haqida gaplashamiz. Bu iqtisodiy ma'lumotlar va bozor. Bu juda ham muhim, chunki agar Amerika iqtisodiyoti o'ssa, bozor ham o'sadi. Iqtisodiyot bilan fond bozori bir-biriga o'ta bog'liq. Endi iqtisodiyot deganda bu bir mamlakatdagi odamlar yoki bizneslar va davlatlar o'rtasidagi pul, savdo yoki aylanmalar tizimini tushunamiz. Endi bugungi mavzuyimizda iqtisodiyot haqida birma-bir tushunmaymizda o'shandagi ma'lumotlar eng muhimlarini ko'rib chiqamiz. Chunki ayrim treyderlar bu kunlarni e'tiborsiz qoldirishadi va bu juda katta xato. Chunki agar siz o'sha kuni beriladigan ma'lumotni bilmasangiz, bozorda kuchli o'zgarishlar bo'lishidan xabardor bo'la olmaysiz. Shuning uchun bizga bu kunlarni oldindan bilib turish, qay holatga olib kelishlarini bilib turishimiz kerak. Agarda siz tradingni noldan to pro darajagacha o'rganmoqchi bo'lsangiz, Nurinvestning 2 oylik offline yoki 1 yil dostуп beriladigan onlayn kursini taklif qilamiz. Bu kurs davomida siz tradingni to nazariy bilimlaridan amaliy bilimlarigacha barchasini etapma-etap o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Agarda sizga trading kursimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqing. Qaysi iqtisodiy ma'lumotlarni bilishimiz kerak degan savolga mana bu slayd javob beradi. Xo'p, bugun sizlar bilan 3 ta asosiy ko'rsatkichlar ko'rib chiqamiz. Keyingi videolarimizda qolganlarini ko'rib chiqamiz. Bugungi ko'rib chiqadigan iqtisodiy ma'lumotlar. Birinchisi CPI, ikkinchisi PPI va uchinchisi foiz stavkasi, ya'ni interest rate decision. Biz bu ma'lumotlarni Economic Calendar, ya'ni investing.com dan tekshirib olamiz. Bu sayt haqida ham qisqacha tushuntirib o'tib ketamiz. Hozir Chrome'ga kirib investing.com deymiz. Mana investing.com ga kirganimizda bizga mana bu slaydni ochib beradi. Biz yuqoridagi Economic Calendar bo'limiga kiramiz. Economic Calendarda mana birinchi kirganlaringda sizlarda ko'p davlatlar turadi. Mana shu yerda filtrdan faqatgina Amerikani tanlab, importance, ya'ni muhimlik jihati 3 ta yulduzchani belgilab qo'yishingiz kerak. Shuni bosganlaringda sizlardan filtrdan o'tib beradi. Misol uchun mana bugungi kun, ertangi kun, bu hafta uchun va kelasi hafta uchun chiqadigan yangiliklar. Misol uchun bugungi mana CPI bor ekan, ya'ni inflyatsiya ko'rsatkichi bor ekan. Hozir CPI nima degan savolga javob beraman. Endi slaydimizga qaytib olsak ham bo'ladi. Mana shu veb-saytni tavsiya qilaman. O'zim ham shuni ishlataman. Mana birinchi o'rinda CPI va PPI inflyatsiya ko'rsatkichlari. Xo'sh, CPI o'zi nima desa, bu iste'mol narxlari indeksi, ya'ni iste'molchilar narxlari indeksi. Bu bir oddiy qilib aytganda savat. Bir savatning ichida iste'molchi, ya'ni bir shaxs bir oy davomida nima xarid qiladi, nima kerak bo'ladi, nima zarur bo'ladi, hamma narsalar bor. U yerda non bo'lishi mumkin, sut mahsulotlari bo'lishi mumkin yoki o'sha listlarida o'sha kiyim bosh har bir narsani narxi yoziladi. Narxi yoziladi va o'sha savatchada, iste'molchi savatchasida baho belgilanadi va buni har oy o'tgan oyga nisbatan qanchalik darajada narxi oshdi yoki narxi tushdi solishtirib boriladi. Mana shu CPI deyiladi. Ana endi PPI. PPI bo'lsa, bu endi Producer Price Index, ya'ni ishlab chiqaruvchilarni inflyatsiyasini hisoblaydigan ko'rsatkich. Misol uchun deylik, o'sha nonni ishlab chiqargani qancha svet ketadi agar yoki qancha gaz ketadi, yoki o'sha bug'doyni narxlari solishtiradi. Endi bu ishlab chiqaruvchilarga o'sha ma'lum bir belgilangani bo'ladi. Mana shuni oydan oyga hisoblab boradi. Endi PPI o'sdi degani CPI ham
o'sadi degani. Chunki agar ishlab chiqaruvchilarni narx-navolari oshgan bo'lsa, endi aholini ham xarajati ko'payadi, savatcha narxi oshadi. CPI bunday ko'rsatkichda bo'ladi. Bu yo'nalishda bo'ladi. Ya'ni, har oyni 8-dan 14-ni orasida chiqadi. Ilk chiqqanda ham ikkita belgi bilan chiqadi. Birinchisi month over month, keyingisi year over year. Oydan oyga solishtiradi o'sha savatchani, keyingi yonidagida o'sha oydagi yildan keyin o'tgan oydagi yilga solishtiradi. Shu holatda belgilanib boradi. Endi 3 ta raqam chiqadi. Bu mana actual, forecast and previous degan raqamlarda. Mana bittasini ko'radigan bo'lsak, 24-oktyabrdagi ko'rsatkich. Mana soat nechida chiqishi ham yozilgan. 17:30. Bu bizni pre-hoursimizga to'g'ri keladi. Previous degani o'tgan oydagi, ya'ni avgustdagi ko'rsatkichni ko'rsatadi. U har doim o'tgan oynikini tushirib qo'yadi. Forecast, ya'ni shunaqa kutilmoqda degan tushuncha bilan o'sha analitiklarni forecast, ya'ni taxmin qilgan raqamlar bo'ladi va actual, ya'ni haqiqiy chiqqani o'sha ko'rsatib ketiladi. Ya'ni agar biz o'tgan oydagidan ko'ra ko'rsatkich pastroq bo'lsa, ya'ni inflyatsiya pasayyapti degan ma'noni anglatadi. PPI ham xuddi shu tarzda bo'ladi. Keling endi bir kun, mana shu 1 yoki 2 kunni ko'rib chiqamiz. CPI chiqqan kundagi bozorda reaksiyasini ko'rib chiqamiz. Misol uchun, mana 24-oktyabr 2025-yildagi bozor reaksiyasini ko'ramiz CPIga. Mana biz 23-oktyabrga keldik. Ana endi bu ekonomik yangilikni chiqish soatlari mavjud edi. Ya'ni bu 17:30. 17:30da mana agar bozorimiz reaksiyasini qarang, inflyatsiya kutilgandan past chiqdi, ya'ni inflyatsiya pasayyapti degan ko'rsatkich chiqdi. Va mana bozorda reaksiyasini ko'ring. Bozor o'sha kunga buy trendda bo'lgan. Yana boshqa kunlarda ko'rsak bo'ladi. Sizlarga video boshida aytdim, 8-dan 14-kungacha bo'ladi degandim. Lekin bu yerda 24-kuni chiqib qolgan sababi, hozir bilsanglar, Amerika Oq uyi shutdown, ya'ni ishlagani yo'q. Shunga o'sha kunlar kechikib chiqyapti. Keyingi ko'rsatkichimiz bu interest rate decision, ya'ni foiz stavkasi. Xo'p, bizda inflyatsiyani hamma tushunadi, ya'ni o'sha pulni qadrsizlanishi. Misol $100 ga olgan narsami keyingi oy $102 ga olishim. Mana shuni Amerikadagi Markaziy bank har doim inflyatsiya bilan kurashib keladi. Mana shu CPI, PPI o'rgangan ko'rsatkichlarimiz inflyatsiyani ko'rsatib bersa, sizga pulni inflyatsiya bo'lyaptimi yoki bo'lmayaptimi ko'rsatib bersa, ana endi bu ko'rsatkich interest rate decision Markaziy bank tomonidan inflyatsiyani oldini olish yoki pasaytirish uchun qo'llanib kelinadi. Bu mana eng muhim ko'rsatkichlardan biri va bozorni juda ham kuchli volatility, ya'ni tebranishiga olib keladi bu kuni e'lon qilinadigan sanasida. Ana endi bu yiliga 8 marotaba bo'ladi. Yiliga 8, har oy chiqmaydi. CPI yoki PPI ga o'xshab har 50 yoki 60 kunda bu yangilik chiqadi. Endi foiz stavkasi nima qiladi desa, bu kreditni foizni stavkasini oshirib beradi yoki tushirib beradi. Agar inflyatsiya oshib turgan bo'lsa, kredit foizini oshiradi, yuqoriga ko'taradi. Misol uchun 3 bo'lgan bo'lsa 3,5, 3,5 bo'lgan bo'lsa 3,75 qilib ko'taradi. Foiz stavkasini qancha ko'targan sari odamlar xarajatni kamaytiradi va talab va taklifga ta'sir qilganligi uchun inflyatsiya o'z-o'zidan pasayib boradi. Ana endi bu bozorga qanday ta'sir qiladi? Men eng muhim aytadigan gaplarimdan biri mana shu yerda. Agar mana shu har bir ekonomik datalardan oldin siz o'sha kun qachon kelishini bilib oling va bozordan agar endi kirmoqchi bo'lsangiz, kirmay turing. Chunki agar aynan foiz stavkasi e'lon qilinadigan kun bo'lsa, bizni o'rgangan kritik zonalarimiz yoki ayrim bir uslublarimiz o'xshamay qolishi ehtimoli juda yuqori. Chunki bozor
judayam kuchli reaksiya bilan pastga yoki yuqoriga harakatlanadi. Bu yangilikni qanaqaligiga bog'liq. Endi mana foiz stavkasi har 50-60 kunda bir bo'lgani, bayonoti yarim soat oldin chiqadi va yarim soatdan keyin o'sha Fed raisi chiqib, bu ekonomik holat va foiz stavkasini nimaga tushirdi, nimaga oshirdi bayonot beradi. Endi biz bilamizki, o'sha internetlarda memga aylanib ketgan good afternoon desa aksiyani narxi tushib ketishi yoki yuqoriga ko'tarib ketishi bu mem bo'lib ketgan. Aslida good afternoon deyishi bilan bozor bunaqa to'lqinlanmaydi, lekin o'sha yarim soat oldin foiz stavkasini qanaqaligi aytiladi. Undan keyingi gaplarida o'sha rais chiqib gapirgandan keyin hatto raisni gapirish ohangi agar qo'polroq bo'lsa yoki yumshoqroq bo'lsa, shu darajada e'tibor qaratiladi va bozor yo'nalishi o'zgarib boradi. Shuni aytardim, agar foiz stavka yoki mana shu CPI yangiliklari bor kunlarda agar endi bozorga kirmoqchi bo'lsangiz, siz buni oldindan bilishingiz kerak. Bu kunlar qanaqa bor, qanaqa yo'q. Keyin qaror qabul qilishingiz kerak. Mana shu kunlarni qo'yib yuborib, kuchli volatility bo'ladigan kunlar qo'yib yuborib, keyin agar men aksiyani sotib olib bo'lganman desangizchi, agar sotib olgan bo'lsangiz, agar sizni kritik zonangizda turgan bo'lsa yoki misol aksiyani turishi, o'sha zonalarda turishi yoqmay turgan bo'lsa, portfeldan yoqib tursangiz ham bo'ladi. Chunki kuchli volatilityda, kuchli tebranishda sizni aksiyangiz kritik zonalardan ham tushib ketadi. Yo'q, mani aksiyam ancha oldin olganman, tepaga yuqoriga harakatlanib bo'lgan desangiz, men aytardim, stoplaringizni aniq qilib qo'ying, yuqoriga ko'tarib qo'ying, что pastga tushsa ham, agar pastga tushsa ham, siz unaqa katta ziyonda yoki foydangizdan quruq qolmang degan maqsadda. Ana endi mavzuga qaytadigan bo'lsak, CPI inflyatsiya ko'tarilganda foiz stavkasini ko'tarish orqali inflyatsiyani tushirish haqida gaplashdik. Ana endi shu bir kunini tanlaymiz va bozorda reaksiyasini ko'ramiz. Misol uchun, mana 17-sentyabr 2025-yilga qaytamiz. Mana men 16-sentyabrga qaytdim. Vaqtini ko'rgandik biz 17-sentyabr kuni soat 11:00 da bayonot chiqar ekan. Mana bozor odatdagidek yuribdi. Bu 17-sentyabrmi? Sentyabr emas ekan bu. Oktyabr ekan. 16-sentyabrga qaytdik. 17-sentyabr yangilik chiqadigan vaqt 11. Bozor mana odatdagidek yuribdi. Mana bayonot chiqdi. Bayonot chiqqan holat va bozor yaxshi reaksiya oldi. Lekin o'sha bayonotdagi jurnalistlar tomonidan berilgan savollar yoki o'sha bayonotni chuqurlashib aytgandagi yangiliklar bozorga pozitivdan ko'ra negativ ko'proq ta'sir qildi. Mana buni holatda ko'ryapsiz. Xayr-ha, ya'ni eng yuqori cho'qqiga chiqdi, lekin o'sha yangilikdan so'ng pastga tushib ketdi bayonotdan so'ng. Mana yana bozorda o'ynatyapti, kuchli volatility bo'lyapti. Mana yana lowerlow qilganda undan yana lowerlow qildi bozor. Mana bozordagi ko'rinish. Endi mana buni umumiy ko'rinishda ko'rsangiz bo'ladi. Bozor konsolidatsiya zonada yurgandek bo'lib, yangilik chiqqandan keyin qanday darajada bozor tebranganini ko'rsangiz bo'ladi. Misol yana ko'rsak bo'ladi, 29-oktyabr degani ko'ramiz. Mana 29-oktyabr va bozor yuryapti va mana kuchli tushish bilan ko'rib turibmiz bozorni. Men bu prямой efir, ya'ni jonli efirda ko'rganimda Fed raisi aytgandiki, dekabrdagi foiz stavkani tushirmasligi mumkin, noaniq degan gapini o'zi bozorda shu darajada tebratib yubordi. Va mana bozor qaytdi.
Agar mana shu yerda sizni aksiyangiz bo'lganda, agar sotib olgan bo'lganingizda yoki ushlab turgan bo'lganingizda, bunaqa selda, ya'ni qo'rquv, panikada chiqib ketsangiz, mana bozor yana manipulyatsiya qilib orqaga qaytib oladi. Shuning uchun ekonomik kunlarni bilishimiz bizga juda ham muhim. Bizni portfelimiz, ya'ni mablag'imiz yo'q bo'lib ketmasligi yoki minusda yotmasligimiz uchun mana shu kunlarni biz ya'ni kuzatib borishimiz kerak. Sizlarga foydali veb-saytni aytdim, investing.com. Aynan o'zim ishlataman. O'sha hozirgi kundagi, bugungi, kelasi haftadagi hamma yangiliklarni ko'rsatib turadi. Shu bilan bu videomizning birinchi qismi tugadi. Ikkinchi qismida biz yana muhim bo'lgan ekonomik yangiliklar va o'sha kunlarini gaplashib o'tamiz. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Sizlardan so'raydigan narsamiz like va podpiska tugmasini bosib qo'ying, chunki bu bizni faoliyatimizni rivojlanishiga yordam beradi. Iloji bo'lsa tanishlaringizga, trader do'stlaringizga videoni ulashib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat. Bitta tushlik narxi, ya'ni 50 ming so'm evaziga Nurinvestning VIP signal kanaliga obuna bo'lishingiz mumkin. Agarda siz tradingdan yaxshigina daromad ko'rmoqchi bo'lsangiz, quyidagi bot orqali ro'yxatdan o'ting.